Nafosat, mana bugun Shahnoza Maxsumovaning retritlarning 3-chi yakuniy kuni. Mana biz ulkan 700 yoshga to'lgan yong'oqning o'rtasida ustida o'tiribmiz. Energiyalarga to'lib va shu energiyaga to'lib siz shu retritdan qanaqa energiya ololdingiz, qanaqa bilimlar ololdingiz? Nima natijalarga erishdingiz? Nima maqsadli qo'yib kelgandingiz? Nimalar oldingiz? Shu haqida ozgina bizga bo'lishsangiz, biz xursand bo'lamiz. Rahmat. Avvalambor bu yerda o'zi retritga kelish maqsadim hayotga shartsiz sevgiga ochilish edi aslida o'zi. Lekin rostdan ham natijasini ko'rdim. Ayniqsa karmalarim bor edi. Уже өткен hayotni qo'yib yubordim sherga kelib. Sevgiga ochildim. Hayotimni tubdan o'zgardi desam ham, yaxshi to'g'risini aytaman. Rostdan ham mazza qildim. Energiyani silishkim aytmasa ham bo'la, ayniqsa toqqa chiqib baqirishlarimiz juda zo'r bo'ldi. Chakralar mashqi juda zo'r bo'ldi. Hammasi meditatsiyalar. Juda xursandman kelganimdan. Chakralar ochish mashqida juda yengil bo'ldim. O'zi rostdan ham juda yopilgan ekanman. Ancha ochildim. Ancha emas, o'shim ochildim desam ham to'g'ri bo'ladi. Juda yopilib qolgan. Bo'ladi. Juda yopilib qolgan ekanman, ancha ochildim. Rahmat bu uchun. Shahnoza opamga, sizga, hammaga. Hammadan уже ozroq nimadir oldik. O'zi bejizga hammamiz o'zi aksimiz ekanmiz. Bejizga yig'ilmagan ekanmiz. Juda zo'r tasavvurlar. Ayniqsa tabiat. Juda mazza qildik. Tog'lar, qorlar, archalar. Yong'oq daraxti, energiya, juda zo'r energiya oldik. Tog'ni ustiga chiqqanlarimiz. Anova 1000 yillik archa. Hammasiga juda zo'r bo'ldi. Kattakon rahmat sizlarga hammaga. Rahmat asarni ko'rsatdik. Yana retret uyushtirsak nima deysiz? Kela olasizmi yana? Nasib niyatlarim o'zimga sayohatlarga, uje retretlarga chiqishga uje ruxsat berdim o'zimga. Nasib juda yaxshi. Agar bunday narsalar ko'p tashkillashtiraveraylik, ko'proq birga bo'lib qatnashaveraylik. Retritlarimiz bundan ham zo'r bo'lib, bundan ham zo'r kuchayib bo'lib ketsin. Zo'r bo'lsin. Kim ekansiz? Dars davomidan kim bo'lib chiqdingiz? Men o'zi sevimli ekanman, juda ham sevimli, sevgi. Men sevgiman. Buni his qildim. Уже men oldin his qilmagan edim bunchalik, lekin buni rostdan ham sevgi ekanman, tan oldim buni. Rahmat sizlarga ham. Sizdan chiqqan energiyani his qilgan bilmaysiz, bizlarga ulashganingiz uchun. Sizlarga ham kattakon rahmat.